Xitoy Tashqi ishlar ministrligi bugun bayonot e'lon qilib, Uyg'ur majburiy amgikini tekshirish va tadqiq qilish bilan shug'ullanadigan Los Angelesga joylashgan Karun nomli shirkat va uning ichki xizmatchisiga jazo e'lon qilib, ularning Xitoydagi barliq mol-mulkini to'ngladi. Ularni Xitoyga kirishdan chekildi. Xitoy shirkatlarini ular bilan hamkorlikdan to'sdi. Bu ichki tadqiqotchi Nikola Morgit va Imonit Chu qatorliklardan iborat bo'lib, ular Xitoyning Uyg'ur majburiy amgikini fosh qilishda o'tgan roli uchun jazolangan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligi yuqorqi ichki kishining Xitoyga kirishni cheklaganligini bildirgan. Shundaqla yuqorqi shirkat va shaxslarning Xitoy tavallikidagi muqim mulk, ko'chma mulk va boshqa turli mol-mulkni to'ngatganligini Xitoy chegarasi ichidagi tashkilot shaxslarning ular bilan munosabatlik savdo, hamkorlik qatorliq faoliyatlarni qilishni ma'ni qilganligini uqtirgan. Tangirtoq to'rining xabar qilishicha Xitoy doiralari atalmış kishilik huquqni kafolatlantirish hikoyasi nomida qismliq tashviqot programmasi ta'sis qilish orqali yaqinqi yillarda Xitoyning masjidchi sherkitidan ma'lum maqsad bilan qoldirib qo'yilgan osondagi masjidlarni kuchab tashviq qilib o'z jinoyatlarini inkor qilishga uringan. Xitoy hukumatı yana 20 dekabr atalmış Xinjiangda kishilik huquqni qonunchilik jihatdan kafolatlantirish to'g'risida doklad nomliq ko'ktashlik kitobni e'lon qilib, xalqning dini va milliy kimligining butunlay qo'llanilganligini, dini erkinlikning to'liq kafolatga ega ekanligini jar solgan edi. Amerika axborot xodimlari yaqinda bilim mulk huquqi o'g'irlash to'g'risida yangi ogohlantirish berdi. Federatsiya tekshirish idorasi va boshqa bir qism organlar Xitoyning sun'iy idrok texnikasini ishlatib, amerikaliklarga oid uchurlarni to'plashi va saqlashi mumkinligini o'tirg'i qo'ydi. Federatsiya tekshirish idorasining boshlig'i Kristofer Vray bu vaqtda bergan bayonotida Xitoyning bir necha yildan buyon bir qism muhim shaxsiy sonliq ma'lumotlarni o'g'irlashga qatnashganligini aytdi. Vray yana Xitoyning sun'iy aql texnikasini ishlatib, hakkerlarni qo'llashi mumkinligini o'tirg'i qo'ydi va mundaq dedi. Ular hozir o'zimizning texnikasini bizga qarshi ishlatyapti va sun'iy aql ishlatib bularni taraqqi qildiryapti. Xitoyning aqli iqtidorli yanpon ishlab chiqaruvchi shirkati Vivo'ning ichki xizmatchisi Hindiston bexatarlik organi tomonidan qo'lga olingan. Xabar qilinishicha, Hindiston doiralari Xitoyning aqli iqtidorli yanpon ishlab chiqaruvchi shirkati Vivo'ning ichki xizmatchisini qo'lga olgan bo'lib, Xitoy bu ahvolga diqqat qilayotganligini, Hindistonni Xitoy fuqarolarini kamsitmaslikka chaqirganligini bildirgan. Shikoya ilgari Hindiston ma'muriy taftish mahkamasi pul yuyish jinoyati bilan aqli iqtidorli yanpulni ishlab chiqaruvchi shirkat Vivo'ning 4 yuqori darajalik boshqaruvchisini qo'lga olgan bo'lib, ularning biri Xitoy fuqarosi ekan. Amerika hukumatı Xitoydan import qilingan 352 mahsulot turi va COVID-19 ga munosabatlik 77 mahsulot turiga tambojni beji kajrim qilishning 2024 yil 31 maygacha uzartilganligini e'lon qildi. Amerika savdo vakili ishxonasi Amerikaning sobiq prezidenti Donald Trump davrida tambojni beji kajrim qilingan. Ammo kajrim qilish muddati 21 dekabr toshadigan bir qism mahsulotlarga kechirim qilishni qayta yo'lga qo'yganligini e'lon qildi. Xitoylarning F-15 urush aeroplanini nazorat qilish uchun Shvetsariya havo armiyasi bazasiga yaqin bir mehmonxonani sotib olganligi to'g'risidagi xabar Shvetsariya taratqullarida qiziq nuqtaga aylandi. Egilnishcha, Xitoyning yuqori darajalik boshqaruvchilari F-35 aeroplanini nazorat qilish uchun sotib olgan mehmonxonada Shvetsariya saqchilari tomonidan tutilgan. Shvetsiya taratqullarining xabariga qaraganda, bu Xitoy jasuslarining Shvetsariya armiyasiga qarshi ilib berayotgan keng ko'lamli maxfiy harakatining bir qismi deb qaralgan.